Assalomu alaykum MMA sportining ashaddiy muxlislari, siz bilan yana O'zbek MMA kanali. O'zbekistonlik jangchimiz Ramazon Temirovning navbatdagi jangiga ham oz fursat qolmoqda. O'zbek MMA kanalining bugungi sondagi roligida Ramazon Temirov va Aslonbayevning ehtimoliy jangini, tana parametrlarini tortib statistik ko'rsatkichlariga qadar birma-bir taqqoslab chiqamiz. Ha do'stlar, bu ehtimoliy jang, lekin mana shu ehtimoliy jangning bo'lish ehtimoli deyarli 90% aniqlashdi. Aynan mana shu jang bo'lsa, kimning imkoniyatlari yaxshiroq ekanini ko'rib chiqamiz. Albatta bu sizlar uchun ham, Ramazon Temirov uchun ham foydali video bo'ladi degan umiddaman. Keling do'stlar, birgalikda bugungi sondagi roligimizga 5000 tadan ziyod layk yig'amiz. Siz layk bosib qo'ygan bo'lsangiz, men bugungi dasturimizni boshladim. Keling do'stlar, avvalo jangchilarning tana parametrlari haqida gaplashamiz. Ramazon Temirov 29 yoshda, uning bo'yi 1.63 cm, qo'l uzunligi 1.60 cm, professional rekordi 20 ta g'alaba va 3 ta mag'lubiyat. G'alabalarning 11 tasi nokaut orqali qo'lga kiritilgan. UFC statistikalariga ko'ra, u daqiqasiga o'rtacha 4.37 ta muhim zarba yo'llaydi. Bu flyweight divizionidagi juda yuqori ko'rsatkichlardan biri. Aslonbayev esa 32 yoshda, bo'yi ham 1.63 cm, qo'l uzunligi 1.65 cm bo'lib, bu ko'rsatkichda Ramazondan 5 cm ustun. Professional rekordi 24 ta g'alaba va 3 ta mag'lubiyat. Uning 11 ta g'alabasi submission orqali qo'lga kiritilgan. Asu daqiqasiga 4.74 ta takedown amalga oshiradi va bu flyweight divizionidagi eng yaxshi kurash ko'rsatkichlaridan biridir. Endi keling do'stlar, uslublarni solishtiramiz. Ramazon Temirov soft striker hisoblanadi. U jang boshidan bosim qiladi, raqibga dam olish imkonini bermaydi va kuchli zarbalari bilan tanilgan. UFC faoliyatida u CG Vergani birinchi raunddayoq nokaut qilgan. Yaqinda esa sobiq titul da'vogari Steve Erkekni dahshatli nokaut bilan mag'lub etdi. Bu g'alabadan keyin ko'pchilik uni divizionning eng xavfli nokautchilaridan biri deb atay boshladi. Aslonbayev esa mutlaqo boshqa uslubdagi jangchi. U zarba almashishdan ko'ra raqibni yiqitib, yerga nazorat qilishni afzal ko'radi. UFCdagi ko'plab g'alabalarini bo'g'ish va submission usullari orqali qo'lga kiritgan. Alex Perez va Charles Jonson ustidan qo'lga kiritilgan g'alabalar bunga yaqqol misol bo'la oladi. Statistikaga nazar tashlaydigan bo'lsak, Ramazon daqiqasiga 4.37 ta muhim zarba yo'llaydi. Asu esa 2.28 ta. Bu yerda ustunlik Ramazon tomonida. Ammo Asu kamroq zarba qabul qiladi. U daqiqasiga o'rtacha 1.94 ta zarba o'tkazib yuboradi. Ramazon esa 3.93 ta. Demak, Asuning himoyasi biroz yaxshiroq. Kurash bo'yicha esa vaziyat mutlaqo teskari. Ramazon UFCda 15 daqiqaga o'rtacha 0.84 ta takedown qiladi. Asu esa 4.74 ta. Bundan tashqari Asu har 15 daqiqada o'rtacha 1.44 ta submission urinishini amalga oshiradi. Bu ko'rsatkichlar Almabayevning yerda naqadar xavfli ekanini ko'rsatadi. Endi jang qanday kechishi mumkinligini tasavvur qilamiz. Agar jang tik turgan holda davom etsa, Ramazonning imkoniyati ancha yuqori bo'ladi, chunki uning zarbalari juda kuchli va u bir zarba bilan jang taqdirini hal qila oladi. Ayniqsa birinchi raundlarda u nihoyatda xavfli. Agar Asu jangni parterga olib o'ta olsa, vaziyat o'zgaradi. U yerda Asu nazorat, bo'g'ish va submission usullarida ustunlikka ega. Jangning birinchi raundi Ramazon uchun eng qulay vaqt hisoblanadi. Ikkinchi va uchinchi raundlarga o'tgani sari Asuning imkoniyatlari ortib boradi, chunki u uzoq vaqt etadigan janglarda ham yuqori tempni saqlab qola oladi. Xulosa qilib aytganda, bu jang nokautchi va grappler o'rtasidagi klassik qarama-qarshilik bo'ladi. Ramazon Temirovning asosiy quroli nokaut kuchi, Aslonbayevning asosiy quroli kurash va submission. Shaxsiy taxminimga ko'ra, agar bu jang yaqin kelajakda tashkil qilinsa, Ramazon Temirovning g'alaba qozonishi ehtimoli 55%, Aslonbayevniki esa 45% atrofida bo'ladi. Eng ehtimoliy natija Ramazon Temirovning birinchi yoki ikkinchi raundda nokaut orqali g'alaba qozonishi. Ammo agar jang 3-raundga yetib borsa, Aslonbayevning submission yoki hakamlar qarori orqali g'alaba qozonish imkoniyati sezilarli darajada oshadi. Sizning fikringiz qanday do'stlar? Ramazon Temirov va Aslonbayev jang qilsa, kim g'alaba qozonadi? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Mana do'stlar, hozirgi dasturimiz xuddi mana shu yerda o'z yakuniga yetdi. Mana shu videoni uxlamasdan tayyorladim. Albatta bu sizlar uchun. Layk bosib kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlashni unutmang do'stlar. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha. Keyingi dasturlarimizda aynan qaysi ehtimoliy jangni ko'rib chiqishimizni istaysiz? Albatta shaxsiy fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Barcha fikrlarni o'qib chiqaman. Xayr do'stlar, o'zingizni ehtiyot qiling. O'zbek MMA kanalimizdan uzoqlashmang. Tez orada ko'rishguncha do'stlar.